Keyingi formulalarımız mana bu formula. A minus b köpaytir a plus b teng a kvadrat minus b kvadrat. Quyidagi misollarni ko'rib chiqamiz. Birinchi misol. Bu yerda x ostida 7 minus x ostida 5 ko'paytiru x ostida 7 qo'shib x ostida 5. Bu formulaga tushyapti. A ning o'rnida x ostida 7, b ning o'rnida esa x ostida 5. A minus b, a plus b. Yuqoridagi formulaga ko'ra buni quyidagicha yozishimiz mumkin. X ostida 7 ning kvadrati minus x ostida 5 ning kvadrati teng. Birinchi son 7 ga teng, minus ikkinchi son 5 ga teng. 7 minus 5 teng 2. Demak, mana bu ifoda 2 ga teng ekan. Ikkinchi misol. Bu yerda ham shu formulani qo'llashimiz mumkin. Mana a ning o'rnida x ostida 10, b ning o'rnida 4 kelyapti. A minus b, a plus b. Teng. X ostida 10 ning kvadrati minus 4 ning kvadrati. X ostida 10 ning kvadrati 10ga teng, 4 ning kvadrati 16 teng minus 6. Shunday qilib javob minus 6ga teng. Uchinchi misol. Mana bu ifodani soddalashtiramiz. Bu yerda ham shu formulani qo'llashimiz mumkin. A minus b, a plus b teng 4 x ostida 3 ning kvadrati minus 3 x ostida 5 ning kvadrati teng 4 ning kvadrati 16, x ostida 3 ning kvadrati 3 minus 3 ning kvadrati 9, x ostida 5 ning kvadrati 5 teng 16 ko'paytirib 3 48, 9 ko'paytirib 5 45, 48 minus 45 3 ga teng. Shunday qilib berilgan ifodaning qiymati 3 ga teng ekan. 4-chi misol. Bu yerda ham yana shu formulani qo'llaymiz. Teng 2 x ostida x ning kvadrati minus 3 y ning kvadrati. A ning o'rnida 2 x ostida x, b ning o'rnida 3 kelyapti. 3 y kelyapti. A, b. Teng 2 ning kvadrati 4, x ostida x ning kvadrati 8, 3 ning kvadrati 9, y ning kvadrati y kvadrat. Shunday qilib, mana bu ifoda 4x minus 9 y kvadratga teng bo'ldi. Keyingi formula. Keyingi formulalar mana bu ikkita formula. Endi bularni qo'llanilishiga oid misollar. Birinchi misol. Mana bu ifodani soddalashtirishimiz kerak. Bu ifoda mana ikkinchi formulaning chap qismiga o'xshaydi. A minus b. A ning o'rnida x ostida n, b ning o'rnida x ostida n kelyapti. Tekshirishimiz mumkin ikkinchi qavsni ichini ham. Buni kvadrati a ni kvadrati n, x ostida n ni kvadrati n ga teng. O'rtada a va b'larni ko'paytmasi bo'lishi kerak. O'rtada x ostida n ko'paytirib x ostida n, x ostida n n bo'ladi. Plyus plyus ishoralari ham mos keladi. Demak, ikkinchi formulani qo'llaydigan bo'lsak, x ostida n ning kubi minus x ostida n ning kubi. Mana bu ifodani hosil qilamiz. X ostida m ning kubi buni quyidagicha yozishimiz mumkin. X ostida m ning kvadrati ko'paytirib x ostida n. X ostida m ning kvadrati m ga teng. Bu x ostida n o'zi qoladi. Shunday qilib x ostida m ning kubini biz m x ostida m ga almashtirsak bo'lar ekan. Bu holda
yes. It's just the n. İkincisini esa biz xuddi shuningdek n izostida n deb yozishimiz mumkin. Shunday qilib berilgan ifoda mana bu ifodaga teng bo'ldi. İkinci misol. Mana bu ifodani soddalashtiramiz. Ha, bu ifoda birinchi formulaning chap qismiga o'xshaydi. A ning o'rnida s kelyapti, b ning o'rnida esa izostida d kelyapti. İzostida d ben orada kelyapti. Ham o'yin tam ikinci qavsning ichini ham tekshirishimiz mumkin. S kvadrati bor. İzostida d kvadrati d ga teng. Ikkalasini ko'paytirmasi s d va o'rtada minus. Teng. Birinchi formulaga ko'ra s ning kubi qo'shib izostida d ning kubi. Bu ham teng s kub qo'shib d izostida d.